Energiyani qayerdan olish mumkin desanglar, energiyaga boy bo'lgan kompaniyalardan ham bittasi Greenleaf kompaniyasi. Nimaga man energiyaga boy deyapman? Chunki aynan ofisga borib, komandamiz bilan ko'rishganimizda, boshqa komandagilar bilan ham ko'rishganimizda shunaqa mazza qilib yuboraman. Yoshi katta ayollar позитивный energiya bilan shundoq dahshat o'zidan chiqarib turadida, u energiyani olmaslikning ilojisi yo'qda, chunki u energiya toshib ketyapti. Ana o'sha energiya uchun, manimcha, man borganman va o'zi umuman olganda Greenleafga man mahsuloti orqasidan borganman. Siz o'zingizga eko produktni ishlatganingizda haqiqatdan o'sha eko produktni foydasini sezishni boshlayotgansiz. Bundoq olib qaraganda, man yaqinda mana shampunini olib ishlatdim, shunaqa zo'r ekan, shunaqa dahshat ekan. Endi man bittada ko'rindi deb aytmayman, man ishlatdim, erim ishlatdilar. Зубной pastasichi вообще dahshat. Xullas, Greenleaf maqtashga arziydigan kompaniya.